Endi aslida ham shu TikTok o'yinlarini sevamanda. Короче, bu yoqda sizni типа xarakteringizdan kelib chiqqan holatda ersiz qolasizmi yo peshonangiz yarqirab, блядь, er zotiga yo'liqib, baxtli taxtli yashaysizmi? Xullas, hozir tekshirib ko'ramiz. Не ревнивая, ревнивая. Не ревнивая, это не в моем случае, детка. Oldingdan chivin pashsha ham bunday pichiq pichiq qilib o'tsa ham спрос допроси bor. Поэтому я абьюзер, я терпила. Я не терпила, зачем-то. Anu там agar pul mul такой manga ухаживать qilmasdan, там бабки если мне не даст, меня там этот xursand qilmaganski, то тогда я терпилой могу стать, но это подругам я буду жаловаться, что мне в этом случае делать deb. Но такого нету, hay. Я абьюзер. Meni xafa qilsa, yo qo'li sinadi, yo oyog'i sinadi, yo bir joyi bir nima bo'ladi, men uni обещаю. Qo'rqmanglar, jim unchalik emas. Xo'p, qanaqa tort tug'ilgan kuniga sovg'a qilgan bo'lardim? Dim, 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 dim. Porsche rasmi bor, pul rasmi bor. Если логично o'ylab ko'rsak, pul mana unga yetishtiradi. Shuning uchun ko'p ko'p pulchangiz bo'lsin deb menga mana bunday Porschelar, endi men yaxshi ko'radigan BMWchalar olib bersin deb buni bergan bo'lardim. Сплю до обеда, просыпаюсь утром. Man обед gacha uxlashim u judayam bir qiyin narsa, поэтому утро. Ну, o'zi утро da uyg'onaman. Завтрак парню, завтрак девушке. 50-50 bunisi. To'g'risini aytaman, ja anu bir qilib bermayman, unaqa narsa yo'q. 50-50, ну 50-50 varianti yo'q ekan, поэтому egoizmni включить qilib, o'zimizni o'ylagan holatda mana uni tanlaymiz. Ye. Bachalar ko'rmanglar buni, bolalar, haymi, ko'rmanglar. Ko'krak katta bo'lsinmi, unisi katta bo'lsinmi? Menda undan ham, bundan ham problem yo'q. Endi bilmayman, bunisi вроде. Много подруг, одна подруга. Много подруг yoqtirmayman. Одна подруга. Вроде. Men bilgandim, men kutgandim bunday onlarda. Ah! Qizchalar, ko'rdinglarmi? Bizni peshonachamiz yarqiramagan.